Aziz vatandaşlar, muhacirattaki Uzbek jurnalisti İsmat Xushevnin Dünya Uzbekleri teli loyihasi yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi navbatdan tashqari dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Toronto vaqti bilan tungi soat 12 ga yaqinlashib qolmoqda. Yarim tun boshlanadi, yana 15 daqiqadan so'ng. O'zbekistonda esa seshanba tongi otib, soat 15 da kam 9 bo'ldi nazarimda. 9 bo'ladim. Demak, biz hozirgina navbatdagi dasturimizni yakunladik. O'zbekiston prezidenti administratsiyasida, ya'ni mahkamasida sodir bo'lgan yangiliklar va boshqa O'zbekiston ijtimoiy siyosiy hayotiga oid voqealarni aytdik. Davlat maslahatchisi Xayriddin Sultonovning o'z vazifasidan ozod qilingani haqidagi maxsus dasturni mana endi boshlayapmiz. Demak, eslatib o'taman, 27 avgust kuni O'zbekiston prezidentlarining 27 yillik davlat maslahatchisi Xayriddin Sultonov nihoyat o'z vazifasidan ozod qilindi. Biz bu farmonni Islom Karimov davrida ham kutgan edik. Ko'p narsalar yozgan edik. Lekin bu farmon Islom Karimov davrida chiqmadi. Shavkat Mirziyoyev davrida biz bu farmonni kutgan edik va ba'zan ajablanardik. Endi bilsak, Shavkat Mirziyoyev Xayriddin Sultonovga vaqt bergan ekan, donishmandlik qilgan ekan. O'z xatolarini to'g'rilab, yangi davrga moslasha oladimi? Yo'qmi deb. Qarang. Lekin Xayriddin Sultonov yangi davrga Shavkat Mirziyoyevning yangicha xalqparvar, adolatparvar siyosatiga moslasha olmadi. Va u 2018 yilning 27 avgust kuni Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston rahbarligiga kelganining salkam 2 yilligi arafasida o'zining 27 yillik vazifasidan ozod qilindi. Uning bu vazifada ishlagani o'zbek xalqiga nima berdi-yu, uning bu ozod bo'linishi, ozod etilishi nimani anglatadi? Biz bugun ana shular haqida o'z mualliflik dasturimizda fikrlaymiz, so'z aytamiz, munosabat bildiramiz. Lekin unga qadar siz bilan birgalashib, biz bu tekstlarni qo'yib turamizda, siz bilan birgalashib Ismat Xushevning demak, biz Ismat Xushevning nimalariga avvalambor hozirgi dasturimiz, hozirgina 5 minut muqaddam biz dasturimizni e'lon qildik. Ana shunda Bashorat Eshova Shvetsariyaning, Yevropaning eng go'zal davlatlaridan biri Shvetsariyada istiqomat qilayotgan Bashorat Eshova shunday yozadi. Assalomu alaykum Ismatjon, ukajon, tabriklayman. Xayriddin Sultonov ishdan olingani bilan Alloh bor ekan, shoira Halima Xudoyberdiyevani bevaqt o'limiga shu zolim sababchi bo'lgan, unga jinoyat ishi ochilishi kerak, u qilgan qilmishlari uchun javob berish kerak. Salim Allayev, assalomu alaykum deyapti. Akrom Mahmudov, assalomu alaykum Ismat aka, juda yaxshi yangilik bo'libdi. Alloh yaxshi insonlarni bersin. Yaxshi fikr bildiribdi Akrom Mahmudov do'stimiz. Jonibek Nuriddinov, mana bunaqa qilib
va deb qo'yibdi va boshqa yana Hoji Akbar Madaminov, Salim Allay va boshqalar xullas o'z fikrlarini bildirishyapti. Saytimizga kirishyapti va bizni tinglashyapti. Endi Bashorat opani bu gapiga men keyingalik berib o'tirmayman. Umuman Halima Xudoyberdiyevaning ta'ziyasida nimalar bo'lganiga biz keyin qaytamiz. Uning ishdan olinishiga bu narsalar sababchi emas albatta. Uning ishdan olinishi prezidentning uzoqni ko'zlab qilgan siyosiy qadamlaridan biri. U kishi buni ancha paytgacha o'ylab yurgan shekilli. Bir voqea hodisa tufayli birov birdaniga davlat maslahatchisini ishdan olish mumkin emas. Unga ancha payt tayyorgarlik ko'riladi, ancha narsalar sabab bo'ladi. Kechagi ta'ziyaxonada ro'y bergan voqea shunga bir turtki yoki bir odim bo'lishi mumkin, lekin buning asosiy sababiga biz hali qaytamiz. Nima uchun u ishdan ketganiga? Murodjon Mannonov Oqdaryodan yozadi. Xayriddin Sultonov ishdan olindi davlat maslahatchi deb kun o'zini bizga yuboribdi. Tabriklayman deb. Bunga o'xshash bizga juda ko'p son sanoqsiz Olimjon To'xtanazarov Namanganlik deputat yozyapti. U ham Xayriddin Sultonov ishdan olinganini. Demak, O'zbekiston prezidentining assalomu alaykum hozir bir gap eshitdim. HS ishdan olinganmish. Shu siz nima deysiz deb yozyapti Allamurod Saqulov. Taniqli davlat va jamoat arbobi Allamurod aka parkentga qatnab har kuni ertalab bizni eshitib ketayotganini bir necha marotaba o'qib berganmiz. Bu kishi juda ajoyib inson, o'zbek xalqi uchun bir umr fidoi bo'lib mehnat qildilar. Mana hozir nafaqa yoshida bo'lsalar ham ishlab, tirikchilik qilib, yelib yugurib yuribdilar. Allamurod Saqulov yozadilar. O'zbekiston prezidentining davlat maslahatchisi Xayriddin Sultonovning ishdan ketganligi to'g'risidagi xabarlar internetda to'lib ketdi. Daryo.uz ham yozdi. Bu yerda sizning bir necha yillik samarali xizmatingiz 1000%dir. Millat fidoisi sizga samimiy tashakkurlar bo'lsin. Bugun 27 avgust 18 yilda uni ertalab ajoyib qizimiz Gulzamon Akboroy o'z postida bizda qachon OAVlar uyg'onadi deb savol yozganida men Xayriddin Sultonov ketsa deb javob yozgan edim. Bugun kechqurun uning ketganligini eshitib xursandchiligimdan qo'y so'yaman deb yozib yubordim. Madaniyat, san'at, yozuvchi va jurnalistlar qolaversa xalq o'rtasida yana bir ko'taring kayfiyat paydo bo'ldi. Buni menga bo'lgan o'nlab tabrik telefonlari dan ham bilsa bo'ladi. Bu quvonchning isbotidir. Aytgandek, birinchi qo'ng'iroq Marg'ilondan keyin Namangandan va boshqa joylardan keldi. Xudo xohlasa matbuot uyg'onadi, butun xalqni uyg'otadi. O'zbek xalqi bir dengiz bo'lib mavjlanadi va o'z prezidenti Shavkat Mirziyoyev atrofida jam bo'lib u kishi olib borayotgan siyosatni respublika gazeta jurnallari to'liq bosa boshlaydi. Avvalgidek uzun, yuluq, chala chulpa emas, bir vujud sifatida bir o'z rahbari atrofida yanada mustahkam birlashadi. Endi Mirziyoyev islohotlariga soya soladigan kuch qolmadi deb o'ylayman va ishonaman. Millatim ravnaqi abadiy bo'lsin. Allamurod Saqulov 27 avgust 18 yil soat 11:46. Soat 23:46 demak. Da yozibdilar. Rahmat Allamurod Saqulovga katta rahmat aytamiz. Turg'un To'liganov yozyapti. Aka tabriklayman Ismat aka. Mana siz istagan va insonlarga tilagan niyatlaringiz ro'yobga chiqyapti. Xayriddin pisir bo'lib qopti. Gap yo'q, sizga hamisha shunday adolatparvar bo'ling. Allohdan kuch-quvvat tilayman sizga. Qozog'istondan bu do'stimiz bizga tabrik yuboribdi. Xo'p. Siz qo'l urgan har bir ish Sherzod Murodov yozyapti. Assalomu alaykum Ismat aka. Ko'rsatuvingiz Xayriddin Sultonov haqidagi ijobiy hal bo'pti. Kimnidir mushkuli oson bo'pti, haqiqat yuzaga chiqibdi. Kunuz saytidan sizni Telegramimizga jo'natib qo'ydim. Ko'ring, siz juda ham kuchli jurnalistsiz. Bu sizga yuragimdagi xursandchiligimdan joni sog' bo'lsin. Siz ko'p urgan va har bir ish ijobiy hal bo'lishidan xursand bo'ldim. Har doim sizni ko'rsatuvlaringizni ko'rib bormoqdaman deb Sherzod Murodov ukamiz yozibdi. Rahmat Sherzod do'stim.
Xo'p, demak Mirzo Subhonov prezident maslahatchisi Xayriddin Sultonovning o'g'li Faxriddin Sultonov Bangkok aeroportida 100 dollarni olib qolgan do'stimiz yo'lovchi Mirzo Subhonov yuboryapti o'zini dil so'zlarini man o'qib berib o'tirmayman. Mulohaza o'zida yuboribdi. Prezident devonidagi o'zgarishlarni ko'rib qo'ying deb. Mirzo Subhonov do'stim, uni 100 dollarini olib beramiz sizga qaytarib o'g'lidan. Xavotir olmang. Demak, davom etamiz. Hasanjon Saitov, Ravshan Ikromov, Marat Abulov, Baxtiyor Ganjiyev. Bu yerda Sohibjon Saydaliyev, Ravshan Nurtajiyev, Abirkulov, Bazarboy, Eldor To'xtasinov, Kamola Abdukadirova, Zohid Oston, G'ulom Abdurahmonov, Baxtiyor Boltaboyev, Afsona Akbar, Bekmurod Mahatov, Akram Abdullayev, Jo'ra Rajabboyev, Abror Mavlonov, Zavqiddin Mardonov va boshqa. Mayli, man bularni hammasini o'qib berib o'tirmayman. Yuzlab, ehtimol ulardan ham ko'p tabriklar, xatlar kelyapti. Biz mana bu yerda messenjerimizga ham bir kirib qo'yishimiz mumkin. Tak. Azizulloh Faryobiy, Madiyor Turdiyev, Jaloliddin Sattorov, Umid Xolliyev, Oybek Mahmadaliyev, Izzatilla Matxoliqov, O'tkir Alimov, Shernazar Pirnazarov, Olmos Feruza Shodiyeva, Kamoliddin Umarxo'jayev, Rano Ismatova, Kamila Alijanova, Xushnudbek Toshmatov, Sodiq Mamadjonov, Sanjar Rashambekovich va boshqa do'stlarimiz ham shu munosabat bilan turli tuman savollar, javoblar va hammasi tabriklab, biz ularni hammasini o'qib berishga vaqtimiz yo'q va biz sizning ro'parangizda turibmiz va siz bizdan o'z munosabatimizni kutyapsiz. Biz dunyo o'zbeklari va uning bosh muharririni uzoq yillik samarali mehnatlari uchun Xayriddin Sultonov haqidagi tanqidiy va tahliliy maqolalarni e'lon qilib borganimiz uchun o'z minnatdorchiligini bildirgan barcha muxlis va mushtariylarimizga chin yurakdan biz ham minnatdorchilik bildiramiz. Zotan biz jurnalist sifatida o'z vazifamizni bajardik. Aziz do'stlar, endi sekin asta nima voqea bo'ldi-yu, yana nima voqealar bo'lishi mumkin? Demak, dasturimiz davom etadi. O'zbekiston Prezidentining Islom Karimovning 25 yil, Shavkat Mirziyoyevning 2 yil davlat maslahatchisi bo'lib ishlagan Xayriddin Sultonov bugun nihoyat o'z vazifasidan ozod qilindi. Bu davlat maslahatchisining o'zbek adabiyoti, ma'naviyati va madaniyatini, san'atini qay darajada tanazzulga tushirayotgani haqida. Eslatib o'taman, o'zbek jurnalistikasida faqat va faqat dunyo o'zbeklari va Ismat Xushev muntazam maqolalar, tanqidiy maqola va feletonlar yozib keldi. Bugun bizni jurnalist sifatida mana bu yuzlab man boya familiyasini o'qib bergan do'stlarimiz tabriklayotgani bejiz emas. Bu tabriklarda jon bor. Biz bundan 10 yillar muqaddam ko'ra olgan edik. Asosiy yo'lboshchi, madaniyat yo'lboshchisi Xayriddin Sultonov o'z vazifasiga nomunosib ekanligini. Lekin ajabki, mana shunday odamlar o'z vazifasida juda uzoq ishlab qolarkan. Har qalay, bugun Shavkat Mirziyoyev o'zining prezident bo'lganidan keyingi chiqargan eng adolatli va odilona qarorlardan birini chiqardi. Shavkat Mirziyoyev Xayriddin Sultonovga birdan ishdan olmadi. Unga imkon berdi, unga vaqt berdi, o'zini o'nglab olishini,
davr bilan Shavkat Mirziyoyev bilan birga qadam tashlashini, Shavkat Mirziyoyevni ko'ziga qarab uning dilida nima borligini anglab olishini istadi. Lekin Xayriddin buni tushunib yetishga yoshlik qildi. Yoki aksincha yoshi ulug'lik qildi. Buni o'rniga yoshroq odam kelish kerakmidi? Yoki boshqaroq odam kelish kerakmidi? Har qalay Shavkat Mirziyoyevni anglab yetmadi. Agar anglab yetganida edi, uni qalbida cho'kib yotgan tuyg'ularini tushunganda edi, his qilganda edi, davlat rahbarini, siyosatini to'g'ri tushunganda edi, u ishlaverardi, ketmasdi. Demak, Xayriddin Sultonov ketdi, lekin uning dumlari hali ko'p. Men Xayriddin Sultonov haqida eng birinchi bo'lib Jasur Nazim Hajjayevning Millatsiz, bayroqsiz millat nomli katta maqolasini e'lon qilganimda yo'q. Bu odam ishdan ketadi deb o'ylardim, lekin o'shanday maqolalar, undan keyin o'zim yozdim muallif bo'lib 15-20 ta tanqidiy maqola, filetonlar. Yo'q, ketmadi. Lekin uni ketishiga ishonardim. Shavkat Mirziyoyev davrida mening bu ishonchim oqlandi. Ijobat bo'ldi. Mana kecha ikkita davlat maslahatchisi ishdan olinibdi. Xayriddin Sultonov va Quronboyev. Yoshlar siyosati bo'yicha. Xo'p, Xayriddinni nima uchun ketganiga biz yana qaytamiz. Quronboyev masalasiga ham bir og'iz fikr berib o'tsak, keyin yana Xayriddinga qaytamiz. Quronboyevni ham Shavkat Mirziyoyevga kimdir tavsiya qilgan. Kimgadir ishongan u kishi. Shu odam yaxshi yigit, qo'ying degan. U kishi qo'ydi bu ishga. Xayriddin buni tavsiya qilgan. Men buni hammasini surishtirdim. Quronboyev Xayriddinning kadri. Xo'sh. Xayriddin tavsiya qilgan Quronboyev va yana boshqalar ham tavsiya qilgandir, lekin Xayriddinning ham qo'li bor. Quronboyev qay darajada yoshlar ichiga kirib bora oldi? Mana shu savolga javob berishimiz kerak. Uni nima uchun ketishini anglab yetish uchun. U qay darajada yoshlar orasiga ichiga kirib bora oldi? Yoshlarni orasiga va ularning qalbiga bir qarichham, zarracham kira olmadi. Ana sizga uning ketishini sababi. Yoshlar bir dunyo, bu o'zi alohida bir dunyo amaldor bo'lib yurdi. Qilgan ishi kelin-kuyovlarni kortejini to'xtatib taksiga jo'natib yubordi. Kallasi ishlaydigan odam ham shu ishni qiladimi? Prezidentni davlat maslahatchisi. Sen ularga to'xtab haydqachi ber, pul ber, bir oyligingdanmi olgan poralaringdanmi $100 berib, mana bu sizlarga to'yona deb bir quchoq gul sovg'a qil. Ularning kortejini olib haydab yuborgandan ko'ra. Men o'shanda 100% ishongan edim. Bu Mirziyoyevsa tamomila tushunmaydi, ishdan ketadi deb. Keyin Shavkat Mirziyoyev bir yig'ilishda meni orqamdan pichoq urdingsan deb aytdilar va to'g'ri qildilar. U o'shanda iste'fo berib ketish kerak edi. Shavkat aka, mana men kechirasiz, men sizga ishonchingizni oqlay olmadim dedi. Yo'q, osilib yurdi. Oxir mana bugun prezident devonini strukturasini o'zgartirish bahonasida uni ham, uni ustozi Xayriddinni ham aravadan tushirib qoldirdilar. Demak, biz yana Xayriddinga qaytamiz. Xayriddin Sultonovning bugun o'z vazifasidan olinishini mening nazarimda 3 ta masala hal qildi. Juda ko'p masalalar hal qildi, lekin eng asosiysi 3 ta. Meni o'zimning fikrim bu. O'zbek xalqining suyukli shoiri Erkin Vohidovning g'urbatda o'lishi, g'ariblikda, unutilishda vafot etishi, Abdulla Oripovning, Erkin Vohidovning o'limi, Abdulla Oripovning xuddi shunday xorzor bo'lib o'lishi va Halima Xudoyberdiyevaning ana shunday o'lishi, uchta buyuk o'zbek adabiyotining chinori. Men bularni safiga Odil Yoqubovni ham
xorzorlikda vafot etganini qo'shgan bo'lardim. Ana shularning o'limi Xayriddinning masalasini hal qildi. Erkin Vohidov Xayriddinning topshirig'i bilan televideniyalardan hamma joydan judo qilindi. Endi unga ehtimol katta aytgandir. Ana u ism bilan gapiga kirib Inoyatovda. Abdulla Oripov bugun endi men aytsam bo'lar, ishdan ketdi bu odam. Abdulla Oripov Xyuston shahrida Amerika Qo'shma Shtatlarida 2 yil davolandi, u yerda bilasiz. Ana shu umrining so'nggi damlarida men u kishining oldiga borib, 1-2 hafta turib, suhbatlashdik, gaplashdik. Men u kishining juda ko'p dil so'zlarini magnit lentasiga, o'sha telefonimga yozib olganman. Goh-gohida Abdulla akani sog'inib eslab qolsam, o'sha so'zlarini eshitaman. U kishi o'limiga asosiy aybdor Xayriddin Sultonov deb aytganlar, bugun endi ochiq aytaman. Xayriddin Sultonov Muhammad Ali yozuvchilar uyushmasining raisi va Rustam Inoyatov SMB'ning raisini yosh-yosh polkovnikchalar 28-30 yoshda polkovnik, podpolkovnikchalar, mayorchalar kelib, oyog'ini stol ustiga mana shunday qo'yib, Abdulla akani so'roq qilar ekan yozuvchilar uyushmasiga, boshqa joylarga. Qashqadaryoga bormang, borsangiz avtohalokat bo'ladi, bizda ma'lumot bor deb shu umuman uyidan chiqarmaydigan qilib qo'yishgan. Mayli, men bu haqda ko'p gapirmayman, Xayriddin Sultonov haqida. Bir kun Abdulla aka aytadilar, men Ismanjon telefon qildim. Xayriddinga bir ketishim, endi Xyustonga ketyapman, endi bir rahbarimiz bildirib qo'yay deb telefon qilsam, avval hamma telefon qilsam, Qahramon haligi gimnni muallifi Islom aka bilan aloqasi yaxshi paytda telefon qilsa, ovozini eshitganda voy Abdulla aka deb hammasi salom berib aylanib o'rganib qolardi. Bu safar telefon qilsam deydi, endi u kishining o'ziga xos gapirish uslubi bor, telefonlarni olib alo deb qo'yib qo'yar ekan. Ammo oxiri qabulxonaga telefon qilsa, qabulxonadagi siz birov, siz bu yoqqa vaqcha telefon qilmang, siz qayoqqa telefon qilyapsiz? A men Abdulla Oripman, bilib turibmiz Abdulla Oripligingizni, nimaga telefon qilasiz, nimaga xalas qilasiz bizni ishlashimizga derkan. Xayriddinni haligi Mirza Qulov degan muttaham bor, hali biz unga qaytamiz. Hali Mirza Qulov uni pomoshniga zarb, keyin bir shoir bor edi deydi, shu mana izimdan yurardi, bir oq yo'l bering deb deydi. U ham shu prezident devonida ishlar ekan, unga telefon qilibdilar. A u aytibdiki, Abdulla aka siz telefon qilmang bu yoqqa boshqa debdi, hozir mani ishdan haydavoradi Xayriddin debdi. Mana ko'ryapsizmi, Abdulla aka menga bu gaplarni ko'zida yosh bilan aytib berdi. Hali uka dedi, men o'lsam dedi, mana shu muttahamlar mani azamga, ta'ziyamga borib boshchilik qiladi dedi. Haqiqatdan Xayriddin Sultonovni men olib qo'yibman. Abdulla akani ta'ziyasida nutq so'zlagani, o'tirgani bor shu yerda, o'zi rahbarlik qildi bor. O'zlari o'ldirib, ma'nan o'ldirishdi. Qanday o'ldirishdi? Ijodkor odamni xalqidan, muxlislaridan uzib qo'yish, matbuotni yopish, televideniyani yopish, tamom, uni o'limga mahkum etish bilan barobar. Shu yodingizdan chiqmasin. Ijodkor odam xuddi baliq suvda ichida tirikday, suvdan tashqariga qolsa o'lganiday, ijodkor odam muxlislar bilan tirik. Qayta va qayta yodingizga qo'yib qo'ying. Xayriddin buni yaxshi biladi, o'zi yozuvchi. Abdulla Oripovlarni 75 yilligini yig'ilishlar qilgan joydan esimni borib to'xtatganlari haqida maqollarda, haligi ozodlikda bizda chiqqan, o'zbek matbuoti bermagan bilasiz, hatto 75ga kirgan Abdulla Orif yubileylarini to'xtatib qo'yishdi. Gazeta, jurnallar nariyoqqa tursin. Italiya elchixonasi Italiya davlatini oltin yulduzini topshirdi. Xotini bola chaqasi bilan elchixonaga borib olib keldi mukofotni. Birorta gazeta, jurnal aytmadi mana shu Italiyadagi bir prezidentni farmoni bilan Italiya davlatini oldin yulduzini oldi Abdulla aka, birov tabriklamadi. Hammasi Xayriddinni, Islom akaga aytsa bo'ladi esimiga, bu Abdulla Oripovni bunday qilmaylik, bular 500 yilda 1000 yilda bir tug'iladi xuddi Navoiyga o'xshab desa bo'ladi. Yo'q, o'zi mana shu haligilarni boshida turdi. Abdulla Oripovni men eng so'nggi so'zlarini aytyapman, menga yig'lab aytgan gaplarini aytyapman.
Men ulgunumça bu yodumdan çıkmaydı. Hayreddin'in Abdullah iken hayatını zaharlagani. Muhammed Ali'ye aytib dedi bana. Hatta telefon kıldırarken. Sen hali tirik misin? Sen kaçan olasan? Atraftakiler kulüp turat dedi. Ben işte oturamam dedi. Ha bu şair için bu kançalık azap bu. Şiir yazma derken. Ne isteysen benden deyse bir gün telefondan şiir yazmasan böyle derken. Bana korupsuz. Abdulla Aripov. Endi Halima Xudoyberdiyeva masalasida. Halima Xudoyberdiyevani o'limidan 3 kun oldin Sharof Ubaydullayevni Halima opa kasalxonaga chaqirgan. Halima opani oldiga Sharof aka xotini bilan boribdi, oilasi bilan. Halima opa Sharof akaga juda yaqin, ular 40-50 yildan buyon Mavlon Umrzoqov bular uchovlari juda qadrdon bir joydan. Sharof akaga Halima opa hamisha suyangan ko'nglini ochib aytardi o'zini dardu istiroblarini. Shunda aytibdi, Xayriddin meni juda ko'p xafa qilyapti, Sharof aka. Men prezidentga uchrasam aytaman, mendan jurnalni oling. U kishi jurnalga bosh muharrir qilib qo'ydilar prezident, orden berdilar va televizorlarni ochib berdilar. Ming rahmat u kishiga, lekin Xayriddin meni ishlagani qo'ymayapti. Halima opa aytyaptilar Sharof Ubaydullayevga. A meni qog'oz yo'q debdi. Jurnalni obunasini yordam qilmasa qilib bermaydi-ku. Xotin-qizlar qo'mitasi ham, yoshlar ittifoqi ham mana Quronboyev ishdan ketdi. Bular Halima opaga yordam bermagan, hattoki eng menga alam qilgani deb Halima opa bu nimani dugonalar jurnalini har bir maqolasini ana Tanzila Norboyeva o'qib bersin deb Xayriddin. Xotin-qizlar qo'mitasi. Nashrligi noshirda. Qarang, Halima Xudoyberdiyevaday bir shoira haligi ulug' shoiramizni bosh muharrirni maqolasini bir umuman adabiyotni tushunmagan yoki ijodni tushunmagan bir xonim o'qib berishlari kerak ekan yoki uni xodimlari. Xayriddin Ali. Shuni Halima opa yig'lab aytgan ekan, Sharof aka aytadi, Ismanjon, bu uni yana aytibdilarki, Halima opa mani mana bu yaqinda Zulfiya mukofotiga komissiyasini tasdiqladilar, o'shanda Halima opani nomi bor ekan. Dugonalar jurnalini bosh muharridi. Xayriddin uni chizib Saodat jurnalini bosh muharrini o'tkazib boribdi. Chunki Zulfiya mukofoti bilasiz, bu yosh qizlarga beriladi. Hali erga tegmagan qizlarga beriladi. Yana bir marta takrorlayman. Dugonalar mana shu qizlarning jurnali. A Saodat bu momolar, nabirasi bor, 10 ta 15 ta bolasi bor ayollarning jurnalida endi Saodat. Dugonalar bu yosh qizlarning jurnali. Zulfiya mukofotini oluvchilar hali komissiyasini ichida mas'ul kotiblikka Halima opa borish kerak edi. Bu dugonalar jurnali. Shuni chizib Xayriddin bu qilgan. Opa shuni aytib beribdilarda, bunaqada ishlar bo'lmaydi. Men sog'ayib ketsam, o'zim prezidentga uchrab aytaman, yo meni ishlagani qo'ysin, yo Xayriddinni aytmasam bo'lmaydi endi. Meni shahimga keldi, debdi. A Sharof aka aytadi, menga yig'lab bechora Ismanjon o'lib qolganini eshitib dedi, buni vasiyati ekan dedi. Shu kayfiyat bilan ertasi kuni u 17 kuni o'lgan, 18 kuni borsalar Xayriddin sultonib turibdi ekan. Ertalab kelibdi soat 6 dan 5 dan. Xayriddin kelgan atay shu prezident kelib qoladi deb qo'rqib kelib o'tirgan. Abdulla akalatga borgan, ko'mgan, ketgan deydi. Erkin Vohidovlar degan borgan, kelgan, ketgan. Halima opaningida 5 dan kelib turibdi ekan. Prezident kelib qolishi mumkin deb. Shunda dedi, hozir borsam urushib qolamiz deb bormadimda, chetga o'tib ketdim deydi. Shuhrat Jalilov ko'rib qoptilar. U veteranlar kengashi raisi. Shuni ko'rib, a siz bilan biz birga edik, veteranlar raisi bo'lib ketdingiz, osmonga chiqib ketdingiz. A bizlar ham veteranmiz, bizaga bir e'tibor qiling degan ekan. A ana qo'ymaydi sizga e'tibor qilgani deb nimani ko'rsatdi Xayriddin Sultonov. Ana keyin Sharof aka jahl bilan boribdilar oldiga, bir 40-50 odam turgan ekan, oldiga borganda birdan Xayriddin ko'rib qo'rqib ranglari uchib, assalomu alaykum Sharof aka degan ekan. Tort qo'lingni debdilar. Sani qo'ling harom, men san bilan ko'rishmayman. Sen hali ma'naviyatimizni, adabiyotimizni oyoq qilgan, osti qilgan uchun javob berasan. Sen mana bu Halima opani balkonni tagida turishgan ekan, tepasida darvozaning tepasidagi xonasini ko'rsatib, mana bu ayolni 25 yil uyiga qamab qo'yib, qon qusdi bu. Bu uchun hali javob berasan. Osmon qo'lingizda bo'lsa tashlab yuboring debdi.
Hayriddin. Ya Osmon, afsuski bugun seni qo'lingda. Sen mayli bu Halima uchun javob bermasang ham, nima uchun sen jurnallarini unday qilding, bunday qilding degan gapni aytib o'tirmaganda u kishi Halima uchun javob berasan deganlar uchunga Hayriddin. Keyin mana bu nima uchun Bangkok aeroporti uchun javob berasan debdilar o'g'ling uchun. Qo'ling Osmon Osmon qo'lingda bo'lsa tashlab deb xullas ikkova janjal chiqib qolibdi. Sirojiddin Said turgan ekan yetta yozuvchilar uyushmasi raisi. Og'ziga qarab gapiring Sharof aka degan ekan, endi davlat maslahatchisining tarafini olay deganda bechora Sirojiddin jo'ramam nima qilsin. Keyin unga tarmashib ketgan Sharof aka, chunki Sirojiddin Sharof Ubaydullayev Toshkent oqshomida bosh muharrir bo'lganda Sirojiddinni ishga olganda, buni odam qilganlar Sharof aka. Juda katta yaxshilik qilganlar. Ana shu uchun uni haligi qilib davlat maslahatchisining tarafini olma deb. Xullas shu haq gapda aytganlar, haqorat qilmagan Sharof aka, boshqa shu odob bilan shu gapda aytganlar. So'kmagan u kishi unaqa odam emas, Sharof aka juda madaniyatli odam. Lekin davlat maslahatchisining yuziga shu gaplarni aytganlar. Tamom, bo'lgan gap shu. Bu albatta sal bir ta'sir qilgandir. Bu gapni faqat men haligi bu dasturimda aytdim va men hozir bir maqola yozayapman, ertaga uni e'lon qilaman. Tamom, buni o'zbek matbuoti hech kim shaqa chiqargan yo'q, faqat uni men e'lon qildim. Bu davlat rahbariga borib yetganmi yo'qmi bilmadim, uni ayta olmayman. Har qalay mana shunaqa gap bo'lgan. Endi Halima Xudoyberdiyevani o'limi, Erkin Vohidovni o'limi, Odil Yoqubovni xor zorlikda o'lishi. U kishi O'zbekiston qahramoni bo'lish kerak bo'lsa, Odil aka bo'lish kerak edi. U kishi o'zbek prozasida juda talantli odam, yozuvchi. Lekin ular bo'lmadi, Odil akalarni mana shu Xayriddinlar tamomila bular yozuvchilar uyushmasini birlikka erkka bergan deb, birlikcha erkchi deb Islom akaga aytib, Odil Yoqubov deb buyuk yozuvchini hech kim eslamadi, 80 yilligini, 85 yilligini bir davlat odam borib qatnashmadi. Oshida ham. Shu bechora Odil aka shu bilan o'lib ketdilar armon bilan. Erkin Vohidov, Abdulla Aripov va Halima Xudoyberdiyevalarning o'limida men Xayriddinni asosiy aybdor deb bilaman, xor zorlikda o'lganida. Keyin Xayriddin Sultonovni eng katta qilgan zararlardan biri u o'zi bosh bo'lgan sohaning eng iste'dodli odamlarini yo'q qildi. Madaniyat, san'at, adabiyot, ma'naviyatdagi eng talantli odamlarni hammasini yo'q qildi. O'rniga talantsiz, Xayriddinga qulluq qiladigan savodsiz, ongsiz, ma'naviyatsiz, iste'dodsiz odamlarni olib keldi. Hamma sohada. Farrux Zokirov, Sherali Jo'rayev, Yulduz Usmonova kabi, Mohira Asadova kabi iste'dodlarimiz 10-15 yillab sahnadan uzoqlashtirildi. Bu aytsa bo'lardi Islom akaga. Mana hozir Shavkat aka kelib bo'ladi, hammasi yana xalqqa qaytdi, sahnaga qaytdi. Bundan biz yutdik xolos. Kecha Tojikistonda katta konsertda asosiy Sherali bilan Yulduz ko'tardi. Mana shularni 15 yillab o'zbek xalqidan yulib oldi bular bag'rimizdan. Xayriddin boshchiligida, Xayriddin ishtirokida. Yana bir marta eslatib o'taman. Ijodkorlarning eng talantlilarini shafqatsizlarcha uzoqlashtirdi. Davlat va hukumat tadbirlarida. Ataylab ularni o'rniga talantsiz odamlarni. Talantsiz odam manqurt bo'ladi. Talantsiz odam shu rahbarni ko'ziga qarab turadi-da. Talantli odam o'zini joyini biladi, hurmatini biladi. Yana bizni odatdagidek nimamiz yo'qolib qoldi. Uzr so'raymiz. Mana yana paydo bo'ldi. Ekranda men yo'qolib qolsam, o'zimni ko'rib turishim kerak, uzr. Sizda bu bilinmaydi, lekin menda mana hozir to'g'rilab oldim. Demak, men Abdulla Aripovning oxirgi ahvollarini o'z quloqim bilan eshitganman va iPhone'imga yozib olganman. Hech esimdan chiqmaydi. Xayriddinni u kishi ikki yaqasidan olib narigi dunyoga ketdilar. Xayriddinda vijdon bo'lsa, insof bo'lsa,
menga telefon qilish kerak yoki aytish kerak, bering shu videolarni bir ishlay deb, agar mard bo'lsa. Xayriddin Sultonovning ideali Muhammad Ali edi. Muhammad Ali'ni u nimaga yozuvchilar uyushmasi raisligiga taklif qildi prezidentga. Prezident endi shunday qoida bor. Prezident har bir soha bo'yicha o'zini davlat maslahatchilarini tayinlar ekan, shu sohani ishonib topshiradi o'kishiga. Odamini ham shu topadi, prezident aralashib o'tirmaydi. Qoida shunaqa. Komanda bu. Masalan, bitta yo'nalish adabiyot, ma'naviyat, matbuot yo'nalishiga prezident davlat maslahatchisi bormi? Shu kimni olib kirib, mana shu ish ketsa, prezident aralashmaydi. Ruxsat beradi. Chunki uni ishonib qo'ygan. Ana shu sohalarda hammasini rasvo qildi. Kadrlarda hammasini iste'dodsiz, talantsiz, ikki gapni iplab gapira olmaydigan, chapak chalib faqat qo'l ko'tarishga usta bo'lgan Abbos Usmonovga, O'tkir Rahmatovga o'xshagan odamlarni aliga qildi. Muhammad Ali haqida gapirayotgan edik. U Xayriddin Muhammad Ali'ni o'zbek adabiyotiga sarbon qilish bilan birga butun o'zbek adabiyotini oyoq osti qildi. Adolatni oyoq osti qildi. Kattaga Shavkat Mirziyoyevga noto'g'ri ma'lumotlar berib turdi. Aldadi kattani ko'ziga aliga qilib. Ulug' saltanat asari bor Muhammad Ali'ni bir zinga qimmat. Amur Timur haqida. Shu asarni maqtagan Xayriddin Shavkat akaga. Bu asarni men ham o'qiganim yo'q, Shavkat aka qatta o'qiydi, u kishining ham vaqti yo'q. A ishonadi shu davlat maslahatchisiga. To'rt kitobdan iborat. Bir zinga qimmat deyapman. Men majbur bo'ldim shuni varaqlab chiqishga. O'zimni qo'lga olib shuni aliga qilishga aliga qildim. Qancha vaqtim ketdi. Bir kitob haqida gapirishdan oldin uni sal varaqlash kerak. Badiylikdan zarracha bir maqolada ham emas, kechirasizlar, maqola ham unaqa emas. Rasvo bir badiylik yo'q. Ishonmasangiz mana olib o'qib ko'ring. Yozuvchilar uyushmasining hisobidan chop etdi. Davlatni puliga kitoblarini chop etdi. Tarixiy ma'lumotlar to'lib ketgan. A tarixiy materiallar hech qachon to'la to'kis bo'lmaydi. Tarix bu skelet agar adabiy qilib gapirsak. Adabiyot bu skeletga jon ato etish kerak. Tarixiy faktlarni sal badiylik bilan odamlar o'qiydigan qilish kerak demoqchiman, qishloqcha aytganda. Bu skelet, bu fakt, tarix. Jon ato et unga agar yozuvchi bo'lsang. Skeletligicha dahshatli bir ko'rinishda qolgan agar bunday tasavvur qilsangiz. Badiylik yo'q deyapman. Adabiyot ijodkorda bo'ladi, adabiyot ya'ni talant, yozish talanti. Ijodkor odamgina u skeletga jon ato etadi. Badiylik kerak. Ana shu jon ato etilmagan uning kitobidagi skeletlarga, tarixiy materiallarga. Qo'rqinchli bir variantni yaratib qo'ydi bir. Ana shu adabiyotdan yiroq bo'lgan bir kitobni bizga yaratib. Endi Muhammad Ali haqida gap ketganda aytish kerak, dunyo o'zbeklari juda ko'p uning ma'naviy qiyofasi haqida maqollar berdi. Qaysi viloyatda adabiyotga aralashib qolgan ko'zga yaqin ayollar bo'lsa, qayerda jonon ayollar bo'lsa, Muhammad Ali ularni qo'ltig'iga oldi. Ma'naviy jihatdan yozuvchilar uyushmasini bir bema'ni muhit yaratdi. A yozuvchilar uyushmasi Hamid Olimjon, Oybek, Sarvar Azimov, Komil Yashin, Odil Yoqubov, O'lmas Umarbekov,
va nihoyat Abdulla Oripovday daho ijodkorlar, adabiyot ustunlariday ulug' odamlar rahbarlik qilgan joy. Shunaqa ulug' bir adabiyot ustunlari turgan Oybekday odamlar ishlagan joyga Muhammad Alini olib kelib qo'ydi ya. Hamid Olimjonday odamlar o'tirgan kreslaga. Mana sizga nima qildi Muhammad Ali adabiyot? Oq va qora, yaxshi va yomon yozuvchilarga ajratdi. Ijodi bo'yicha emas, sadoqati bo'yicha. Shu talantsiz Muhammad Aliga qo'shqo'llab turadigan yozuvchilar barcha tadbirlarda qatnasha boshladi. Unga itoat etish istamagan, o'zini ijodini va talantini qadrlagan yozuvchilar hammasini qora ro'yxatga kiritdi. Hatto Xurshid Davronday O'zbekiston xalq shoirlarini soyuzdan o'chirib o'tiribdi bu. Ali Sirojiddin bu xatolarni to'g'rilab tiklash kerak. Bu Hamroqul Asqar va yana bir talay iste'dodli yozuvchi shoirlar Mamadali Mahmudov. Qarang. Shularda hammasini Xayriddin Sultonov tepasida turdi. Muzikani aytib turdi. Qanaqa muzika chalasan deb o'rgatib turdi Xayriddin. Endi Halima Xudoyberdiyevaning o'limida qarang. O'zi 25 yil qon yig'latib uyida tutqinlikda saqladi Halima Xudoyberdiyevani Xayriddin. Prezidentga ig'vo qilib, prezidentni boshini aylantirdimi Karimovni. Endi shu Halima opani yana mana Shavkat Mirziyoyev uni oqlab, uni adabiyotga qaytarib, televizorlardan chiqarib, matbuotga chiqarib, sal hayot, umr baxsh etdilar Halima opaga. Lekin yuragi to'kilib bo'lgan ekan bechora opamni, Halima opamni. Yuraklari to'kilib ketgan ekan. Endi bu dugonalar jurnaliga boshmarq qilib qo'ysa, endi prezident hamma narsani haligi qilavermaydi, Halima opani har kuni qabul qilavermaydi. Shuni bilgan Xayriddin nimani kislorodni burab qo'ygan. Tanzila opaga aytibdi, sen materialni o'qib ber, boshqa chiqarmasin, sen imzang bo'lmasa maqola chiqarmasin deb. Obunasi yordam bermagan, qog'oz yo'q dedi, tamam, o'ladi bu bilan. Ertaga kir aytadi, Shavkat aka eplolmayapti bu opa dedi. Shavkat aka keyin ishonadi, nima qilsin? Ana shu uchun bu opani haligi qilgan opa kasalxonadan chiqsa o'lmaydi. Prezidentga uchrash yo'llarini o'ylardi. Lekin afsuski, kutilmaganda narkoz berib, narkozdan keyin o'ziga kela olmay qo'ygan opa. Endi qarang, 25 yil qon yig'latgan ayolni janozasiga boshchilik qilib, mitingini o'zi ochib berib, o'zi olib bordi-ya. Uyat-a, vijdonsiz. Bu O'zbekiston televideniyasidan aytib o'tishim kerak, Shavkat Mirziyoyev davrining yana bir afzalligi shuki, mana shu mitingdagi nutq so'zlashlar, mana shular priamoy olib berildi televizorda. Bu juda yaxshi va to'g'ri, mana shunday bo'lish kerak. Lekin Xayriddin ana shu yerda o'zi boshchilik qildi, vijdonsiz odam. O'zi o'ldirgan ayolini, shoirani yana mitingiga bor, yana so'nggi yo'lga kuzatib qo'ydi. Shunchalik ham surbet yuzsiz bo'ladimi davlat maslahatchisi? Endi Xayriddin, shaxsan Xayriddin har yili Karimovni orqasida qo'lida bloknotni olib yurib, har yili bir 4-5tadan kitob yozib, Karimovni haqida, Karimov nomidan butun adabiyotni ham rasvo qildi, haligi Karimovni ham nomini ham rasvo qildi. Tutruqsiz kitoblar ko'payib ketdi. Bu kitoblarda hammasini gos arxivga topshirib olish kerak. Yoki makalaturaga topshirish kerak. Xayriddinni aybi tufayli mana shu aytish kerak edi Xayriddin. Islom aka, kitoblarni
shunday kitoblar qilishimiz kerak, kam lekin o'qiladigan, odamlarni ko'ngilda qoladigan deb. Biroq bir tenga qimmat o'qimaydigan kitoblarni ko'paytirib tashladi. Xayriddinning aybi bu. Chunki adabiyot, bu kitob masallari Xayriddinning nimasida edi? Ixtiyorida edi. Endi Xayriddinni hozir nimaga o'tkazibdilar? Bu speech writer deydi, bu dokladlar yozadigan ishga o'tkazibdilar. Lekin Xayriddinni hop xarakterida ig'vo, mayda gap, intriga ustun. Ichki intrigalarga juda ustav. U ijtimoiy va madaniy hamma sohalarni cho'ktirdi, tamom g'arq qildi. Shavkat Mirziyoyevni zukkoligini qarangki, unga 1,5 yil, 2 yil muhlat berdilar. O'zini o'ylab olsin deb. Perchatkadek birdan hammasini almashtirib tashlash ham noto'g'ri-da. Endi Shavkat aka bilsak, fozil, donishmand odam ekan Mirziyoyev. U o'ylab olganda edi. Biz ham bitta tanqid qilmay qoyil qolardik. Endi Xayriddindan juda og'ir meros qoldi. Uni kim o'rniga davlat maslahatchisi bo'lib kelsa, juda qiyin bo'ladi u kishiga. U davlatga katta zarar yetkazdi. Xayriddin Sulton. Uning o'rniga keladigan odamga juda og'ir meros qoldi, qaytarib aytaman. Adabiyot parokanda, ijodiy sayyuzlarimiz tarqoq. Hamma sohada mana shuda eng talantli odamlar quvun qilindi. Bahodir Jalolovlar dod deb yuribdi hali ham. Ashulardan nahot foydalanish mumkin bo'lmasa, davlat, hukumatga, prezidentga nisbatan ularni mehrini oshirib, ularni ko'ngilni ko'tarib, yelkasiga qoqib, bu hammasi davlat maslahatchisining ishi-ku. Nimaga hammani badarg'a qilish kerak? Hamma sohani iste'dodli odamlarni nimaga yo'q qilish kerak? Nimaga Karim Bahriyevlar, talantli yigitlar ko'chada yuribdi hali ham? Sharof Ubaydullayevlar. Hammasi Xayriddinni siyosatining antinarodniy siyosat, xalqqa qarshi siyosatining mahsuli bular. Biz aytdik boya, talantli odamlardan foydalanish o'rniga ular talantli odamlarni perchatkadek uloqtirib yuborishdi. Mana Abdulaziz Karim haqida kecha ko'rsatuv qildik. Hamma unvonlardan mahrum qilib yo'q qilib yubordi. Buni ham Xayriddin qilgan. Mana Yulduz Sheralladda aytdik. 10 yillab quvunda yurishdi bular. Bular hozir mana yangi davrida Shavkat Mirziyoyev davrida qarang, ularga yo'l ochiluvdi. Nima yutqizdik? Aksincha butun xalq xursand. Chet ellarga borganda delegatsiyalarimizni hammani og'zini ochib, butun mana bu bizni tilimiz tushunadigan quvunning qo'shnilari orasida shirallarni qanaqa obro'yi borligini yulduzlarni hammamiz ko'rib o'tiribmiz. Xo'p, endi uning Xayriddinning shaxsiy hayoti ham fojia. Korrupsiya asosiga qurilgan uning oilasidagi ta'lim tarbiyasi. Bangkok voqeasi buning yorqin misolidir. Bilasiz, Ismat Xushov Bangkok voqeasini mana bu teledasturlarda 3 marta, 2 marta va dunyo o'zbeklarida bir necha marta ko'tarib chiqdik. Bangkok voqeasida Xayriddin Sultonov o'g'li sud oldida javob berish kerak. Uni o'g'li qilgan ish, masalan, o'sha viza kartadan to'lash mashinalari Bangkok aeroportida ishlamasligi faqat O'zbekiston uchun ishlamagan. O'zbekiston o'sha Mirzo Subhonov uchun ishlatilmagan. U ishlaydi u. Masalan, Kanada, Amerikada bu uchun sud qilinadi. O'sha aeroportda vakillar agar ishlamasa. Kanadada qamashadi birdan. Agar ishlamasa, o'shani egasini olib qamaydilar. Ha, O'zbekistonda
o'sha Bangkok aeroporti Toshkentdagi mulozimlarni qo'lida bo'lganda, bu oddiy hol, normal hol. Bu bunday bo'lishi mumkin emas. Bunday bo'lishi mumkin emas. Transport prokurori respublika Xayriddin Sultonovning o'g'li Faxriddin Sultonovning jinoyat harakatda jinoyat yo'q deb aytgan odam prokuror. Siz o'z xatoingizni to'g'rilashingizni kutib turamiz. Otasi ishga kirgan Aeroflot tan olib turibdi. Kvitansiya bera olmaganmiz deb. Kvitansiya berilmadimi? U pul aeroport xazinasiga kirmaydi. Всё. Boshqa gap bo'lishi mumkin emas. A prokuratura, transport prokuraturasi buni yopib o'tiribdi. Endi bular qanaqa bahona qilishardi? Qarang, davlat rahbarini orqasidan pichoq urish deb aytganman o'tgan ko'rsatuvlarimda. Xayriddinning bu ishini. A shular hammasi bizni bu teledasturlarda gaplar yig'ilib-yig'ilib, bu gaplarimizni har biri kerakli joylarda o'rganilmayapti. A bular yig'ilib-yig'ilib ana u Sharof Ubaydullayev bilan o'sha ta'ziyaxonada bo'lgan janjal ham shunday ishsiz qolmaydi, uni ham necha ming odam muhokama qiladi, o'rganadi. Ana shular hammasi bir bo'lib yig'ilib-yig'ilib oxiri mana Xayriddinni masalasi hal bo'ldi. Biz boya aytdikki, Xayriddinni o'rniga keladigan odamga juda katta og'ir meros qoldi dedik. Men masalan Xayriddinni o'zbek xalqiga do'stmi, dushmanmi ochiq bila olmay keldim hozirgacha. Masalan Xayriddinni yozgan kitoblarini o'qisangiz, uni ma'ruzalarini tinglasangiz, uni bir tadbirlarga borgan so'zini eshitsangiz, qoyil qolasiz. Unday o'zbek xalqiga, vataniga va prezidentga sadoqatli odam yo'q boshqa. Lekin uni davlat maslahatchisi lavozimida qilgan ishini, o'zini sohalaridagi faoliyatini tekshirsangiz, dahshatga tushasiz. Hamma joyda, hamma sohada prezidentga qarshi o'sha ijodiy sohalarda prezidentga qarshi chiqib keldi. Karimovga ham, mana Mirziyoyev davrida Mirziyoyevga ham. Hamma talantli odamlar Karimov davrida Karimovdan dod deb ketdi. Mana 2 yildan buyon Mirziyoyev davrida hamma sohani iste'dodli odamlari Shavkat akadan dod deb yuribdi. Men buni yaxshi bilaman emas. A prezidentni vazifasi prezident bilan, davlat maslahatchisining vazifasi prezident bilan xalqni do'st qilib, inoq qilib, o'zini vazifasini halol bajarish emasmi? Sadoqat bilan. Xalq bilan davlat orasida, odamlar bilan prezident orasida ko'prik bo'lish kerak emasmi davlat maslahatchisi? Biz boyasha nimani Xayriddinning shaxsiy hayotini fojiaga qiyosladik. Uning yana bir o'g'li bankda ishlab ancha pulni qarz qilib qo'yganiga, xo'p bu o'zi yugurib qattanda pul topib olib to'laganini biz yaxshi bilamiz. U masalani yopardi, mayli, biz uni ko'tarmadik. Bu o'g'li masalasi nima bo'ladi Bangkok? O'zbekiston huquqni himoya qilish organi rahbarlari bu masalani qonun doirasida o'rganish kerak. Davlat maslahatchilari uchun bir qonun, oddiy xalq uchun bir qonun bo'lmasi kerak bizda. Biz bu vaqtda shu masalani muhokama qilgan dasturda yetarlicha gapirdik, shu uchun bu masalada ortiqcha to'xtalib o'tirmaymiz. Masalan, boya aytdim, haligi viza karta olish ishlamasa, tarozilar noto'g'ri bo'lsa sudga ketadi yoki qamoqqa ketadi g'arb davlatlarida Amerikada davlat intizomlar va qonunlariga itoat etilmasa xuddi Xayriddin Sultonovning o'g'li masalasida Xayriddin Sultonov yo'l tutgani kabi matbuot anjumani chaqirib izoh beradi o'sha rahbar yoki iste'foga ketadi boshqa yo'li yo'q Xullas Xayriddin Sultonov Bangkok aeroporti bo'yicha o'g'lining u yerda qilgan jinoyati haqida bo'yicha alohida hisob berish kerak.
javob berish kerak. Endi o'zbek matbuoti Xayriddin Sultonov ketdimi? Shu bilan yangi davlat maslahatchisi kelsa hammasi joyiga tushib ketadi deb o'ylamaslik kerak do'stlar. Bu mutlaqo noto'g'ri. Barcha bosh muharrirlar Xayriddin Sultonovning tavsiyasi bilan tayinlangan, ular hammasi Xayriddin Sultonovning odamlari hisoblanadi. Barcha bosh muharrirlar. Barcha mana shu Xayriddin nazorat qilgan madaniyat, ma'naviyat yozuvchilar soyizi. Xo'p, bu Sirojiddin yaqinda bo'ldi endi. Bu Shavkat Mirziyoyevning tavsiyasi va u juda o'rniga tushdi, biz uni qo'llab-quvvatlaymiz. U iste'dodli, talantli shoir va o'z vazifasini nazarimda yozuvchilarning sog'lom guruhiga suyansa iplab ketadi u. Men Sirojiddindan boshqa uzoq vaqtdan buyon gazeta jurnalligi rahbar bo'lib kelayotgan odamlar nazar, ularni sekin-asta yangi rahbar hammasini almashtirish kerak. Eski komanda bilan Xayriddin Sultonov tayinlagan bosh muharrirlar bilan ishlash juda qiyin. Endi Safar Ostonovga o'xshagan, Norqobil Jalilga o'xshagan bir ikkita jurnalistlarni ehtimol olib qolish kerakdir. Chori Latipov bor, Husan Ermatov bor, mana Profsoyuzi gazetasini juda jonlantiryapti. Adabiyot gazetasini Baxtiyor Karimni aksincha qo'llab-quvvatlash kerak. A uni Xayriddin gazetasini yopib butun boshiga balola yog'dirib keldi kechaga qadar. Usti yaltiroq, ichi qaltiroq arboblar mana shu sohada, matbuotda, madaniyatda, san'atda, ma'naviyatda juda ko'payib ketdi. Ularning eng birinchi o'rnida Laziz Tangriyev degan bir do'stimiz bor. A shu Laziz, men seni hurmat qilaman. O'lasanmi aytsang davlat rahbariga, men yetib olmayman bu ishni deb. Qanaqa qilib sen Goskompechat rahbar bo'larsan sen? Tutta narsani eplab yoza olmasang, ijodkor bo'lmasang, mustaqil bir fikr qila olmasang, mas'uliyatni bo'yningga ola olmasang. Sani zarb tavsiya qilgan, men bilaman Mirza Qulov, pomoshligi. U mashinnik bola, u ham hali javob beradi. Ha, Goskompechatda Rustam Shog'lomovday odamlar ishlagan, Ziyod Yesinboyevday odamlar ministrlik qilgan joyda nima qilding hozir sen mana? Faqat gazetalarni yopish, adabiyot gazetasini yopaman, Baxtiyor Karimni uyini kuydiraman deysan, tamom. Boshqa qo'lingdan ish kelmaydi, gazetalarni qo'rqitib yurasan xolos. Ha, odam deganda insof bo'lish kerak. Qachondan buyon siz Goskompechat rahbari bo'lib qoldingiz? Nashriyotlarda ishini umuman tushunmasangiz. Men Laziz Tangriyev haqida gapiryapman. Xayriddindan keyin birinchi o'rinda mana shu yigitlar ketishi kerak. Men o'zini hurmat qilaman. Juda kamtar bola. Hatto gapini eplab gapirolmaydi, kechirasiz seni. Yig'ilishlar yoqqa tursin. Bir ikkita o'rtoqni davrasida ham. A odam degan o'ziga munosib ish olish kerak-da endi. Katta nimaga osilmaydi. Odamlar kulib yuribdi-yu butun jurnalistlar, butun matbuot. Endi Xayriddinni mana shu Laziz Tangriyevga o'xshagan va atrofida dumini likillatib yurgan talantsiz, iste'dodsiz juda ko'p kadrlari, bular nafaqat jurnalistikada, nafaqat adabiyotda, nashriyotlarda, madaniyatda, san'atda, madaniyat vazirligida, boshqa joylarda juda ko'p. U davlat maslahatchisi katta lavozim. A shular hammasi endi dumini likillatib birinchi bo'lib Xayriddinga qarshi biz kurashganmiz deb uyuradi hali. Endi kurashni boshlaymiz deydi, lekin biz kurashganmiz deydi hali ertaga. Sal vaqt o'tgandan keyin ko'rasiz. Ismat Xo'shov ham bir chetda qolib ketadi. Bizni Xayriddin haqida yozgan filetonlar hammasi unutiladi-da, boshqa qahramonlar paydo bo'ladi hali. Biz uni yo'q qildik deydi hali, ko'rasiz. Xuddi Inoyatov haqida biz yozdik, esim buni. Biz urdik. A keyin qahramonlar ko'payib qoldi. Inoyatovni yozganlar bir chetda qoldi Kanadada, qolganlar Toshkentda paydo bo'ldi. Umrida bir ish qilmaganlar ismini haligi qanday qilsa yangi rahbar ismini yangi rahbariga yo'l yo'riq ko'rsatayotganlar ko'payib qoldi.
DXXni qanday qilsak yaxshi ish bo'ladi deb maqolalar chiqa boshladi. O'zlaricha osmonga kelib haligi aql o'rgata boshladi yangi DXX va uni raisiga. Ba'zi bir jurnalistlar, ijodkorlar, odamlar. Biz tanqid qilganda ular qaysi kavaklarda yurgan edi kirib. Bu oxirgi so'zim Xayriddin Sultonov bosh bo'lgan tizimni hammasini iste'foga yuborish kerak. Haligi Zarif Mirzaqulov boshchiligida uni pomoshnigi Surxondaryodan 5 ta O'zbekiston qahramoni chiqqan o'sha Zaribni yurtidan. Hammasiga Zarif vositachilik qilgan. A davlat rahbari ham shu yonidagilarning gapi bilan ish qiladi. Islom aka davrini aytayapman. U Zaribni yaxshilab kerakli tashkilotda tekshirish kerak. Mirzaqulov haqida gapiryapman. Har yili qancha odam kiritgan, qaysi o'zlarga biz bu ro'yxatlarda hali kerakli joylarga beramiz. Xayriddinni ham hali jinoyatlari ochiladi. Jurnalistikada uni vagon-vagon haligi kadrlari bular hammasi ko'tarilib ketadi, chiqadi. Pomoshligi mana pomoshliklari Xayriddin Sultonovdan ham dadil o'tib ketishdi. Ana Zarif Mirzaqulovlarda aytayapman. Telefonda o'tiradi bular. Qaysi telefonni ulab berish kerak, qaysi telefonni yo'q qilish kerak, ular hal qiladi. Abdulla Orif deb odamni telefon qilsa, nimaga vaqt telefon qilasan deb aytishga uyalmaydi. O'zing kimsan u Abdulla Orif deb odamga bu gaplarni aytasan. Muttaham. Endi bu yerda bir Salim Ashur degan bir yaxshi yigit bor. O'sha yigitdan boshqa hammasini, hatto men hurmat qilgan Mamatxul akalarni ham e'tirof etish kerak. O'zbekiston axborot agentligini 25 yil rasvo qildi bu odamlar. Ashuladdi endi mayli endi. Urgutlik endi Samarqandlik akamiz deymiz, hurmat qilamiz Mamatxul akani, xarakteri yaxshi. O'zi birovda xafa qilmaydi. Endi shunaqa odamlarni yig'atdi Xayriddin. Bu dumlarni bitta-bitta o'z joyiga olib borib qo'ymasak, Xayriddinni bu og'ir merosi hali beri tugatilmaydi. Uning dumlari tirik ekan. U bemalol yana bu tizimni boshqaraveradi Xayriddin. Bunga yana chek qo'yish kerak. Men bu yerda 45 minutga bordi. Men yana bir marta O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning donishmandligiga qoyil qolaman. Xayriddin Sultonovni nimaga olmayapti deb yurardik. Jahlimiz chiqib asabiylashib bu kishiga shans bergan ekan. Imkon bergan ekanki o'zini to'g'rila olarmi deb. Yo'q, bo'lmadi, oxir mana ishdan oldilar. Men yana bir marta Shavkat Mirziyoyevga tan berdim bu kishini donishmandligiga. Endi Xayriddinni o'rniga mana shu butun tarqoq bo'lgan mana shu sohalarni birlashtiradigan, bu yerdan haydalgan iste'dodli odamlarni yana sohaga qaytaradigan donishmand, zukko bir yaxshi odamni o'ylaymanki prezident ma'muriyati topa oladi. Unaqa iste'dodlar juda ko'p o'zbek jurnalistikasida, madaniyatida, adabiyotida, san'atida. Lekin yana bir marta takrorlayman, Xayriddin Sultonovning bu sohalarda juda og'ir meros qoldirdi Xayriddin Sultonovdan. Xuddi Islom Karimovdan o'zbek jamiyatida Shavkat Mirziyoyev uchun qanchalik og'ir meros qolgan bo'lsa, Xayriddin Sultonovdan ham uning o'rniga keladigan odamga shunaqa katta meros qoldi. Aziz do'stlar, biz shu bilan Torontoning Kanada shahridan turib olib borgan ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Biz bugun O'zbekiston prezidentining 27 yillik davlat maslahatchisi Xayriddin Sultonovning o'z vazifasidan nihoyat olingani haqidagi xabarlarni sharhladik, imkon qadar o'z munosabatimizni bildirdik. Endi bu sohalarda katta o'zgarishlar qilish kerak. Bu sohalarni Shavkat Mirziyoyevning siyosatiga munosib haligi ishlaydigan, shu siyosatini qalbidan tushunadigan odamlarni endi bu sohalarga olib kelish kerak. Yangi rahbarga, mana shu yangi davlat maslahatchisiga juda katta vazifalar yuklatiladi, juda katta haligi tanazzulni tuzatish kerak, oldini olish kerak. Bu juda og'ir meros. Juda qiyin bo'ladi. Lekin o'ylaymanki hammasi yaxshi bo'ladi. Shunaqa odam topiladi va bu sohalarda ham sekin-asta Xayriddinning kadrlaridan qutila boramiz.
Demak, hayot davom etaveradi shiddat bilan. O'zbekistonda yaxshi o'zgarishlar sodir bo'lyapti. Islom Karimov davridagi kadrlardan sekin-asta qutilyapti davlatimiz rahbari va xalqimiz. O'ylaymanki, bu ish yana davom etadi. Biz Xayriddin Sultonov masalasiga hali juda ko'p qaytamiz. Deyarli har bir ko'rsatuvimizda biz bu masalaga oid u yoki bu xabarlarni sizga o'qib beramiz. Yana bir bor bizni bugun Xayriddin Sultonovning bu vazifadan ketishi bilan tabriklagan, yuzlab xat yozgan, qo'ng'iroq qilgan, SMS yuborgan, matn yuborgan do'stlarga minnatdorchilik bildiramiz. Hammalaringizga javob berish iloji yo'q, meni to'g'ri tushuninglar. Shuning uchun biz sizga bugun o'z minnatdorchiligimizni izhor qilamiz. Va yana bir marta bu yerda mana yana juda ko'p xatlar kelishda davom etyapti. Demak, Kamola Abduqodirova yozyapti. Ketganiga shukur, qari tullak Xayriddin ijtimoiy sohani rasvo qildi. Va yana juda ko'plab bu yerlarda hammasini yana hali qilib o'tirmaymiz. Demak, aziz do'stlar, shu bilan Xayriddin Sultonovning saboqlari yoki Xayriddindan qolgan saboqlar mana shulardan iborat. Bu achchiq saboqlar bu sohaning vakillariga, yangi rahbarlariga saboq bo'lish kerak. Bu achchiq va alamli gap so'zlar ularga achchiq saboq bo'lish kerak. Bu sohalarni endi tiklash kerak. O'zbek adabiyotiga, o'zbek matbuotiga va ma'naviyatiga yana o'zining haqiqiy nimasini qaytarib berishimiz kerak. Obro'-e'tiborini, nufuzini. E'tiborlaringiz uchun rahmat aytaman va biz siz bilan mana shu pallada, mana shu nuqtada xayrlashamiz. Ertaga yana navbatdagi dasturlarda ko'rishguncha omon bo'ling aziz vatandoshlarim.